Navoiy ko'cha, Shodlik kolsovoga yetmasdan Belis Simonov shundoqqina yonidagi 4 qavatli uyimizni 4-chi qavatdan 3 xonali kvartira sotuvga qo'yildi. Ushbu kvartiramiz vagon tipda, ya'ni uglovoy emas. Hozir ichkaridan obzor qilib tushuntirib beraman xonadonni. Kirganimizda mana bu tomonimizda prixoshka mebel uchun joy qoldirilgan ekan. Bu tomonda asosiy xonalarimiz bo'ladi. Eshigimiz yonidagi birinchi xonamiz mehmonxona qilsa yoki spalniya qilsa bo'ladigan xona hisoblanadi. Alohida buni o'zini balkoni bor. Balkonni yopsa ham bo'ladi. Kvartiramizni hammom hamda hojatxonasi Alloh taolodan joylashtirilgan mana shu joyga. Mana bu xonamiz kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona yoki detskiy sifatida foydalansa bo'ladi. Hamda oxirgi xonamiz mehmonlar uchun mo'ljallangan zal hisoblanadi. Ko'p domlar kabi ushbu uyimizning oshxonasi balkon ko'chirilgan ekan. Bu joyga ixchamgina uglov qo'yib, kichkina oila bemalol ovqatlansa bo'laradigan sharoitda hamda ko'cha tomonga qaragan katta balkoni bor, ovqatlanadigan xona sifatida foydalansa ham bo'laveradi. Ushbu kvartiramizni siz ko'rgan barcha jihoz texnikalar bilan birga berib yuborishar ekan. Kommunal tarmoqdan umuman muammo yo'q. Narxi esa 39 ming dollar, yana kelishadigan joy bor. Mana bu yerdagilarning telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib shu kvartirani baraka qilsangiz bo'ladi.